o'zimizni shaharda qoraqalpog'istonda bo'ldiku. Qoraqalpog'istondagi, ha. Ha, qoraqalpog'istondagi uloqda 2 marta marra qildi. Begovatda 1 marta marra qildi. Kichkinagina qashqasi bor ekan jonivor. Assalomu alaykum. Akalar barchaga xayrli kun. Biz Namangan viloyati Namangan shahridamiz. Bu yer mashina bozoriga yaqin joy. Xullas yaxshi otlar bor akalarim. Chiroyli qilib sizlarga borchi ma'lumot olib beramiz. Bittadan like bo'lsa yaqinlik ulashib qo'yarsizlar akalar. Xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Borchi ko'rsatamiz. Birinchisiga mana shu qora ot akalar. Polvon narsa ekan jonivor. Yaqinlik ulashib, xudo xolasa bizni qo'llab turasizlar. Sizlar uchun yaxshilarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bo'shadik akalar. Sabrxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tezmisiz jigar? Rahmat. Charchamayapsizmi? Allohga shukr. Do'stim, bu qora otni bir o'zingiz ma'lumotini boricha bering elga. Yoshi qanaqa? Qayerdan kelgan? Yoshi to'yligida olganmiz. To'yligida kelganmi? To'yligida kelgan. Necha yosh bo'ldi hozir jigar? Vallohu alam shu 5 dan o'tdimikin? 6 ga chiqma. Yo'q, 6 ga bormadi hali. 5 yosh. Bahorda-da 6 shunda? Bahorda 6. Inshaalloh. Inshaalloh. Jonivor hali sovimaganmi deyman, Jobirxon? Sovigan, hali zo'r sovimagan. Uloq sovmadik hali. Bo'lmasa qiynamaymiz jigar, ha? Buni bir qattiq chop turib jilolatmaymiz-da. Borishni ko'rsatamiz. Endi kimgadir borsa yana buzilib bormasin jigar. Mana akalarim. Bo'yi nechi bor hozir Jobirxon? 60 plus. 60 plus. Ha, 60 polvon ekan. 65 chiqadi, lekin 60 plus. 60 usti. 60 usti. Polvon aka, yaqinroq olib kelaman, yaqin ko'rsatib qo'y. Jonivor, mana akalar. Ushlab turing, shunga ushlang, men borishni ko'rsatib qo'y. Krasavchik. Mana tuyoqlar akalar. Tuyoqlar tozami Jobirxon? Top toza. Bir yedi ishtisida muammo yo'q, ha? Sirtida o'zi bilinib ko'rinib. Qancha narsa yeydi? Jonivor odamga yaqinmi? Yaxshi. Chindan qo'rsligi bormi deyman, ha, turishda. Qo'rsligi bor. Ha? Yo'qki otakanda qattiq otaka. Mahkam odam buni ozgina tarbiyalasa, aytgan yeriga boradi inshaalloh. Xudo xolasa. Yuragi to'q. Ha, baquvvat. Mana akalar. Bu chopgan otmi yo hali chopilmadimi, Jobirxon? Avvalgi yili yo o'tgan yil chopganmiz. Galaga yaxshi. Yaxshi borishlar, ha? Zo'r. Uyaltirmaydi, xudo xolasa. Inshaalloh. Buni mahkam odam oldin ozgina biz bo'shroqmiz, bo'shliq qilganmiz bunga. 6'da ot, 7'de çop deyişedi. Daha hala seni bir yoga. Köpkarışıga zor kıl orga çıkar abi. Orga çıkar, ha. Moşuna kalıp. Galaga barış, kongli tok. Hicalat kımaydı. Yok. Ama dadala eken canı var. Bana keler. Bunu bir soğut sop kuruşu böyle öğrendim Cavurma. Bemel o. Ha, küçük yetken canı ha. Ha. Kaç ayetemiz yiyer bunu. Keliştirip. Mehnetini kısop kalıp. Mehnatini agar bu tayyor ot bo'lsa o'zingiz bilasiz narxini. Ha, boshqa bo'ladi. Boshqa bo'ladi. Tayyormasligi uchun biz buni 4 ming qo'yamiz. 4 ming dollar. Ha. Xudo xolasa arziydi puliga. Inshaalloh. Mana akalar. Tayyor bo'lsa undan baland qarziydi. Inshaalloh. Agar buni bir yaxshi inson olib mehnatini qilib keltirib olsa, forma bichimlari yaxshi kelgan ekan jonivor. Akalar, xo'p, nasib bahorga 6, balandligi bir 60 plus. Polvon aka, ushlang shunga. Men borishni ko'rsatib qo'yaman akalar. Boshqa o'g'lari, jonivorni tanisi ham o'ta yaxshi. Toza ot ekan akalar. Faqat kamchiligi hali yaxshi sovimabdi. Xudo xolasa bu yoqqa mahkam polvon buni chiroyli qilib sovutib keltirsa, kirdi chiqdi zo'r inshaalloh. Kirishiga, chiqishiga behijolat akalar. Bu yoq endi polvonni tarbiyasi. Yedishdi zo'r muhimi, tan joni sog'ligi zo'r. Narxi 4 ming dollar. Menimcha o'ziga mos akalar. Endi buni qiynamaymiz faqat sabab yaxshi sovmagan narsani buzib qo'yish yaxshi emas akalar. Polvon aka, yurg'izing shu tomonga, men orqa chatqoyoqlarni ko'rsatib qo'yaman bosishlarni. Mana akalar, orqalari ham yaxshi, xudo xolasi. Ot formasi zo'r ekan akalar. Olloh orqasi birday deydi-ya, xuddi shunaqa ot ekan. Qaytaraveraman bu yoqqa. Rotim bormi desa bor deydi bu. Xudo xolasa akalar, yaxshi insonga yetsa, menimcha mehnatiga arziydi. Ikkinchisiga o'tdik.
Yakında gülüşüp koyarım sakin. Bu akı kulağı garanti, maraları var. Namını mı bulup çapken bunu? Gayus. Gayus? Ha, Gayus. Yaf yaf. Yaş kanaka bu ilişki? Yaşı Kırgızstanlı bolla şunu bizge 8 yaş bu oldu. Açtı. 8. 8. Hı-hı. 9 değilsin. Onu pas tollasa. Onu pas. Onu utuk etmek. Yok. Ben hakelerim. Belki 8, belki 9. Allah seni berber. Bunu kulüllüğünden bakmasanız yaşı kardeşi mümkün insançilik. Belalıgın içi var hocaya? 65 çıkadı. 65 ke var edin, 60 üstüden gel. 60 üstüden gel. Oldu geçilerdi, oldu geçiletkenimiz fakat. Siz uzizdi. Ha. Oldu geçilerken bu adı. Karakter kanaka, cevabı mı? Cüde yavaş. Odam ge isli mi? Ha, takaka, odam ge, cüde yavaş. Karagende. Ahur turgende. Ha, is kırbo gende, akıllı kırbo gende. Ha, akıllı ot canı var. Ha, cüde yavaş. Ucu az kip kolum sağıtığı? Tayyor. Obor sop kurşa ursun mu? Oborup, xohlagan joylariga, aytgan joylariga boradi inshaalloh. Mana kelar. Sovutug'i tayyor bo'ldi. Xudo xolasa mana shu o'zimizni vodiyda ko'p kerdi xohlagan joyiga sop kurşa ursin. Ko'rishadi. Polvon aka qaytaring men yaqin ko'rsam. Bu yilgi marralari ham bor buni. Nima deysiz? Bu yilgi marralari ham bor buni. Sop ko'rdingizmi o'zingiz? Ha, bu marralari. Bo'l, to'xtating polvon aka. Bu yilgi sezonga ham chopdim jonon. Bu yilgi sezonga marralari bor buni. Shu yil marra qilgan shu ot. 2-3 marta qildi. Qayda chus tomon qovadami? Yo'q, qovadaginda emas, qovadaginda buqmadi. Mhm. O'zimizni shaharda Qoraqalpog'onda bo'ldi. Qoraqalpog'ondagi, ha, Qoraqalpog'ondagi uloqda 2 marta marra qildi. Begavotda 1 marta marra qildi. Mana akalar. Nomi Gayus, Gayus a? Gayus. Ana jigarlar. Yoshi xullas, balkim 9, balkim 8 bilganlar, ya'ni ko'rib olinar edi. Balalligi o'sha 1.65 ga yaqin. Oz-moz nari beri bo'lishi mumkin. Xarakter zo'r akalar. Bu polvon noti haqiqiy polvonga tushadigan notida xolasi mehnat halolot. Mana akalar. Qorimi zo'r. Uji sovutuv kelibdi. Olib chiqib, xotirjam loqqa solib chopib. Yo'qsa kelgan pul berishaversin, ajobirman. Ha shundoq. Ha? Otni ko'rib olishsin birinchi. Mana akalar. Tuyoqlari tozami jigar? Top toza. Tanada bir nuqsoni, kamchiligi yo'qmi? Hayb nuqsoni yo'q otni. Ulog'ida ham kamchiligi yo'q, tanjanida ham kamchiligi yo'q, yedishchisi ham kamchiligi yo'q. Bitta polvon, bitta ot ovozi xursand qiladi, Alloh nasib qilsa. Inshaalloh. Aka bir yo'q, yo'q, jilolatib qo'ying polvon aka. Jonivor zardasi yaxshi edi. Polvon yaxshi. Zardasi yaxshi ot. Bitta polvonni qorasin serkaga to'ldiradi. Xudo xolasa. Inshaalloh. Kuchi yetgan joyiga bosishaveradi, qo'rqmasdan. Ha. Haliga bir qaytdi, kirmadi. Yo'q, unaqa. Yugurmadi, unaqasi yo'q, xudo xolasa. Unaqa gap yo'q. Mana akalar. Nomi ham boshqacha, Gayus. Buni jigar bir kelishtir o'ziga moslab. Mehnatiga, turishiga nech pul aytamiz? Botni 5 ming aytamiz. 5 ming dollar. Ha. Yana kami bo'ladi, xudo xolasa. Ha, ozgina o'tib beramiz. Savdolash sunnat akalarim, aytilishi 5 ming dollar. Kami bo'ladi albatta. Ekranda nomer bor, aloqaga chiqib olamiz. Kelib ko'raman degan akalarim, bilasiz, Namangan viloyati, Namangan shahri, o'sha katta mashina bozori bor Namangan shahrida. Xullas, mana shu joyga yaqin, va xolos mana fermada. Kelib ko'raverasizlar, xotirjam akalarim. Mana shu vodiydagi uloqlarga xotirjam bosib ko'rib, yo'qsa kelgan pul berish sharti bilan aytilishi 5 ming dollar, kam bo'ladi albatta. Sizlardan kamini Islombek akalar, xato kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz, borchi ko'rsatdik. Qolgan ma'lumotni Jobirxonning o'zidan olaverasiz. Ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasizlar akalar.